Har kuni portlaydi. Уже bu 4 oydan beri. Zohda kim haqida ma'lumot bering, Zohda kim haqida ma'lumot bering. Harakat qilaman, har doim ma'lumot berishgan. Uydagilar qachon ruxsat bersa, shunda ma'lumot beraman. To'g'risi, bu oilaviy mojaroda, lekin hozir ahvollari ancha yaxshi. Allohga shukr, alhamdulillah. Sizlarga katta salom aytdilar, sizlarni hammalarni SMS'larni o'qidilar, tabriklarni, salomlarni yetkazaman. Hali 100% o'zlariga kelganlaridan keyin sochlarini o'stirib, oyoq qo'l ishlab, yana ko'proq hozir ishlaydi, kam. 100% ishlab, hamma joy o'ziga kelgandan keyin sizlarga aloqaga chiqadilar, o'zlarining profillaridan kirib, hammalarga alangali salom aytib, rahmatlarini aytib, duoyilarni, hammalarni, har biringlarni o'qiganlarini aytadilar inshaalloh. Hozir doktorlarni, vrachlarni nazoratidalar, neuropatolog, massajistlarni nazoratidalar. Rehabilitolog, mana shu doktorlarni nazoratida polni har kuni lecheniyadalar. Hozir xavotir olmanglar, hammasi inshaalloh yaxshi bo'ladi. Yaxshilikka hammasi. Bu hammamizga dars bo'ldi, sizlarga ham dars bo'lsin ilohim. Faqat duo qilinglar, duoda bo'linglar. Sizlarning duoyingiz juda ham katta rol o'ynaydi. Hammasi Allohdan, u baribir duo ham ko'p narsani o'zgartiradi. Xullas ijod qilinglar inshaalloh, xudo xolisa. Faqat bunga ancha vaqt kerak, bilmayman qancha. Bunga hech kim 100% javob bermaydi. Qani mana 1 oymi yoki 5 oymi deyolmaydi. Miya o'zi qachon astanoviya bo'lganda, o'shanda hamma joy yana 100% ishlab ketadi. Klipga keladigan bo'lsak, klip уже давно olingan klip bo'lgan. Endi uni ustida ishlashyapti. Muxlislarni, sog'ingan muxlislarni talabiga binoan o'klipni sizlarga ishlab chiqaryapmiz.